Adım O'zbegimning, Andijon shahrida. Sen quyosh o'lkamning, ulkan bag'rida. Dam olib ketinglar, siz kelgandilar. Bizni so'raganlarga so'zlab beringlar. Dam olib ketinglar, siz kelgandilar. Bizni so'raganlarga so'zlab beringlar. Qaray qanday chiroyli restoranlari. Nariga betida turgan vinoy barlari. Ko'nglingizni oladi ulkan bog'lari. Ichidagi o'ynab yurgan sevishganlari. Ko'nglingizni oladi ulkan bog'lari. Ichidagi o'ynab yurgan sevishganlari. Umringizdan ko'rmagan choyxonalari. Ichidagi Andijonning biznesmen bolalari. Ko'knor ichib kayf qilar qari cho'llari. Nashani chekib kayf qilar bangi bolalari. Ko'knor ichib kayf qilar qari cho'llari. Nashani chekib kayf qilar bangi bolalari. Есть у нас в Андижане улица Баркас, а внутри сидит мулла Насреддин, а внутри сидит мулла Насреддин. Сика курит, а нашу кайфует один. Най-ра-ра-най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 . Адам Муслигимнинг Андижон шахрида, сер куёш ўлкамнинг улкан бағрида. Dam olib ketinglar, siz kelgindilar. Bizni so'raganlarga so'zlab beringlar. Dam olib ketinglar, siz kelgindilar. Bizni so'raganlarga aytib beringlar.